Hammaga savol javoblarni to'g'risini aytsam, qo'yishga, yozishga vaqti bo'lmayapti. To'g'ridan to'g'ri sizlar bilan aloqaga chiqaman. Xullas, judayam ko'p ovoz yig'ilgani bu modellik. Afsuski, bizni O'zbekistonda modellik kasb hisobida qabul qilinmaydi. Kim aktrisa? Endi aktrisalikka o'sha kech. Unaqa juda aktrisa bo'lish niyatim ham bo'lmagan. Vidushi bo'lish, dizayner bo'lish bo'yicha ovozlarimiz oldima ketdim eng ko'pi. Bilmayman. Kasb tanlamoqchiman. Nima kelganini keyinchalik aytaman.